Professional trenerlarni yetishtiruvchi kurslarimiz bilan sizlarni tanishtiraman. Ya'ni kursimizni prezentatsiyasini boshlayman. Maqsadimizni aniq qo'yishni, qo'rquv yo'qligini, oldimizga faqat aniq va tiniq maqsad qo'yishni o'rgandim. Molodsi. Bilimni ko'pi bo'lmaydi. To'g'ri. O'zimga bo'lgan ishonchim oshdi. Molodsi. Demak, men sizlarni hozir professional trenerlarni yetishtiruvchi kurslarimiz bilan tanishtiraman. Sizlar uchun men ikki xil kurs tayyorlab qo'ydim. Birinchisi professional trenerlik kursi, to'liq kursi. Ikkinchisi trenerlik kursi, qisqa kursi. Xo'p, birinchi kurs kimga kerak? Boshlang'ich etaplarda bo'lgan o'quvchilar, ya'ni hali hech qanday trenerlik kurslarida o'qimagan, o'zlarini mahsulotlarini yaratmagan, o'zlarini mahsulotlarini to'liq yaratishni hali bilmagan, hamma narsani boshidan etapma-etap, qadamma-qadam o'rganishni istagan o'quvchilar uchun professional trener to'liq kursini tavsiya etaman. Agarda o'zini kurslari va treninglarini bergan, berib boradigan, o'zlarining natijalarini ko'rib boradigan, trenerlik qandaydir kurslarida o'qigan bilimi bor, faqatgina ozroq yana qisqa biron bir narsani o'rganishni istagan o'quvchilar uchun men trenerlikni qisqa kursini tayyorladim. Ya'ni ikkita kurs tayyorlaganman bu safar sizlar uchun. Anglab yetilmagan e'tiqod kuchini o'rgandim, o'zimga bo'lgan ishonchni. Menga kerak ekan ustoz. Men o'ylaymanki, hammaga kerak bu kurslar deb. Hammaga kerak. Nima uchun hammaga kerak? Siz psixologmisiz? Siz oshpazmisiz? Siz ingliz tili o'qituvchisimisiz? Siz tekst yaratadigan SMM specialistimisiz? Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, ulg'ayish vaqti keldi. Ya'ni trenerlik siz hozir qilayotgan ishingizdan bir pog'ona yuqori degani, ya'ni yuqoriga ko'tarilish vaqti keldi. Mana shu vaqtgacha siz qandaydir ishni, vazifani bajargansiz. Endi esa boshqalarni o'rgatishingiz mumkin mana shu vazifalarni bajarishga. Xuddi tepada aytib o'tganimdek, osh pishirishga, pechonka qilishga, yana nimadir qilishga, nimadir tikishga, nimadir to'qishga, ya'ni onlayn kurslar orqali butun O'zbekiston va nafaqat O'zbekiston, hatto chet eldagi odamlarni ham o'rgatishingiz mumkin. Masalan, chet ellarda juda ham o'zbekcha taomlarni yaxshi ko'radigan odamlar bor. Maza qilib siz agar taom ovqat pishirish bo'yicha kurs ochsangiz, maza qilib o'qishadi chet eldagilar. Chet elda ham o'zbeklar bor va juda ko'p o'zbek oilasidagi, mana misoliga men o'zbekman va menda ham bu yerda o'zbeklar bor. Ularni farzandlari ovqat pishirishni bilmaydi va ota-onani vaqti yo'q ovqat pishirishni o'rgatish. Lekin bizda O'zbekistonda juda ham mazali ovqatlar bor. Hech bo'lmagan YouTube orqali ovqat yaratishni o'rgatsangiz ham, mana shu uchun kurs ochsangiz ham, men o'ylaymanki, butun chet eldagi o'zbeklar farzandlarini sizga yuboradi o'qishga. Ya'ni agar mani qizim bo'lganda edi, men mana shunday kursda meni qizim o'qishini istagan bo'lar edim va xohlagan narxini to'lashga rozi bo'lar edim, chunki bu ayollar uchun juda kerak kurs. Xuddi shunday erkaklar uchun kerakli kurslar bor, to'g'rimi? Ya'ni prof trenerlik kursimiz hammaga kerak kurs. Bu siz o'zingiz shu vaqtgacha bilgan narsalaringizni boshqalarga o'rgatishni o'rgatadigan kurs. Ya'ni siz bu yerda qanday qilib boshqalarga o'rgatishni o'rganasiz. Endi prof trenerlik kursi. Azizlarim, e'tibor qaratinglar. Men sizlarga hozir prof trenerlik kursi haqida ma'lumot bermoqchiman. Prof trenerlik kursida birinchi darslik trener obrazini yaratish. Biz bu yerda ko'proq sizni qo'rquvlaringiz, ichki ishonchsizlik bilan ishlaymiz, ya'ni trener obrazini yaratamiz. Ikkinchi darsligimizda esa kursingizda qatnashaman, to'liq kursda qatnashmoqchiman. Albatta, ikkinchi darsda esa siz trening guruhdagi jarayonlar, ya'ni qanday qilib guruhni olib borish, qanday qilib o'quvchilarni tartibga keltirish, qanday qilib o'quvchilar bilan munosabatlarni tiklash haqida o'tiladi. Undan keyin 3-chi qarshiliklar va inkorlar bilan ishlash darsligi o'tiladi. 4-chi o'z mahsulotingizni topish, ya'ni yaratishdan oldin topishimiz kerak, o'zi nimani yaratmoqchimiz. To'g'rimi? O'z
mahsulotingizni topish, undan so'ng metafora va o'xshatishlar orqali mahsulotingizni tushuntirib berishni o'rganish. Masalan, men tepada sizlarga misollarda tushuntirib berdim. Undan so'ng qanday qilib uyga vazifalarini belgilash o'quvchilarga. Undan keyin format strukturalarini o'rganasizlar. Undan so'ng esa raqobat bilan ishlash darsligi. Undan keyin esa auditoriya bilan ishlash darsligi bo'ladi. Webinar berishni o'rganasizlar, qanday qilib yuqori narxda savdo qilsa bo'ladigan webinarlarni berishni o'rganasizlar. Keyin esa amaliyot darsliklari bo'ladi. Amaliyot darsliklarining ichida yana sizlarga qo'shimcha darsliklar beriladi. Yana qo'shimcha darsliklar. Undan keyin o'zingizning kurslaringizda sizga yordam beradigan kuratorlarni yollashni o'rganasizlar. Undan tashqari kuratorlar bilan shartnomalar tuzishni o'rganasizlar. Bu ham shartnoma tuzishni ham bilish kerak. Undan tashqari shartli amaliyot bo'ladi. Shartli amaliyotda siz o'zingizni mahsulotingizni yaratasiz, kursingizni yoki treningingizni yaratasiz va men shaxsan o'zim ko'rib, tekshirib sizga qayerda nimani to'g'rilash kerakligini o'zim kuzatib boraman. Undan keyin esa imtihon bo'ladi. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, bu yerda, ya'ni hozir 17 ta dars, lekin bu yerga yana qo'shimcha darsliklar qo'shiladi, amaliyot darsligida. Hammasi bo'lib 2,5 oy o'qish. Barcha darsliklar jonli tarzda beriladi. Qo'shimcha darsliklarni yozma metodichkalari beriladi, ya'ni jonli tarzda men shaxsan o'zim beraman. Undan tashqari qo'shimcha yozma metodichkalar beriladi sizlarga, ya'ni darsliklar tayyor yozma ravishda beriladi. Unda bu professional trenerlik kursimiz. Endi e'tibor qaratinglar. Undan keyingi kursimiz ikkinchisi ekonom paket. Ekonom paket. Ekonom paketda ham jonli, ham video, ham yozma darsliklar birgalikda beriladi. Bu yerda shaxsiy chegara va guruhdagi chegara bilan ishlash jonli darsligi bo'ladi. Guruhdagi jarayonlarni 4 ta bosqichini o'rganish video darsligi bo'ladi. Qarshiliklar va inkorlarni yechish chuqur raskopka bo'ladi. Ovozli yo'lakda universal raskopka doimiy ravishda ishlatishingiz mumkin. Qarshiliklarni 4 ta turini ko'rib chiqasiz. Bu jonli darslik bo'ladi. O'z mahsulotingizni topasiz va yig'ishni o'z o'rganasiz. Bu yozma. Prof kurs yaratish uslublari video darsligi beriladi. Metafora bilan ishlash o'rgatiladi. Yashirin va ochiq maqsadlar uchun maxsus texnikalar yaratish o'rgatiladi va yuqoridagi savdo webinarlarini yaratish yozma to'liq strukturasi beriladi. Amaliyot tahlil darsi jonli dars bo'ladi, savol-javob. Endi bu ekonom paket ikkinchi turdagi paketimiz. Hozir esa sizlarga savolim. O'zbekistonda, biz faqat O'zbekiston haqida gapiryapmiz hozir, O'zbekistonda trenerning bir oylik daromadi qancha? Kim biladi? Kim biladi O'zbekistonda trenerning bir oylik daromadini? Iltimos yozinglar. $1,000 chiqsa kerak. $1,000. $10,000. $10,000dan oshiq. Endi esa men hozir meni o'qishlarimni tugatgan, meni kurslarimni tugatgan trenerlarim, ya'ni bizning maktabning trenerlari, Kelajak insonlari akademiyamizning trenerlari bugungi kunda $1,500 $10,000gacha daromad topishadi. Umuman yo'q, klient yo'q, mijozi yo'q degan o'quvchim ham trenerim bir oyda $1,500 pul topadi. Ya'ni umuman ish yo'q degan o'quvchimda ham bir oyda $1,500 pul bo'ladi. Tushuntiryapman. Endi esa men sizlarga o'quvchilarimni tanishtirib o'tmoqchiman. Gulnora Sobitova, bu o'quvchimni ko'pchilik tanisa kerak. Gulnora Sobitova bizning trenerimiz. Gulnoraning oylik daromadi o'rtacha $10,000gacha. Gulnora o'z kurslarini sotadi, o'z kurslarini o'zi yaratadi va uni juda ham o'quvchilari ko'p. Va oylik daromadi $10,000gacha. Keyingi trenerimiz Malohat Polvonova. Malohat Polvonovani taniganlar bo'lsa kerak.
Malohat Polvonovani oylik daromadi o'rtacha 5000 dollargacha. Muxtasar Nazarova taniganlar bo'lsa kerak, Muxtasar Nazarovani ham tanisalaringiz kerak. Muxtasarni o'rtacha oylik daromadi 5000 dollargacha. Gulzoda Eshmurodova. Bu o'quvchimiz trenerimizni ham taniganlar bo'lsa kerak. Gulzoda Eshmurodovani oylik daromadi o'rtacha 5000 dollargacha. Siz ham shunday bo'lishni istaysizmi? Молодцы, молодцы. Албатта, унда. Бізнің тренерлік курсымызға келін ва оқын, азизларым. Бұтын Өзбекистанға машхур тренер болып, юғары дароматке чықыш үчін қанча пыл төлешке тайорсыз? Яғни, мені тренер оқучыларым дек, бұтын Өзбекистанға машхур оқучы болыш үчін, машхур тренер болыш үчін ва юғары дароматке чықыш үчін qancha pul to'lashga tayyorsiz? Abduhakim Rasulovich, sizga ham xuddi o'zingizga o'xshagan o'quvchilar keladi. Ya'ni 1 dollar to'laydigan, ya'ni mehnatingizni qadrsiz qiladigan o'quvchilar keladi. Tashqi dunyo ichki dunyoning aksi. E'tibor qaratinglar, kelinglar, nima olayotganingizni tushunib yeting. Meni 1 soat vaqtim 350 dollar turadi. Ya'ni 1 soat o'tadigan konsultatsiya darslik emas. 350 dollar pul turadi. Meni 1 minut vaqtim 6 dollar pul turadi. Ya'ni 5.5 dollar 8 sent turadi. 1 minut vaqtim. Endi e'tibor qaratinglar. Men qancha oylik daromad topishimni o'ylab ko'ringlar. Meni o'quvchilarimni 1 soat vaqti 250 dollargacha turadi. Ya'ni meni trenerlarimni. Kelinglar, matematikani hamma bilsa kerak, to'g'rimi? Hisoblab ko'raylik. Sifatsiz mahsulot ko'chada ko'p, YouTube'da ham tiqilib yotibdi. Sifati yo'q mahsulot. Ya'ni sifatsiz dars beradigan ustozlar ham ko'p. Ular na strukturani biladi, na maqsadni biladi, na darslik maqsadini biladi, na vazifani biladi, hech narsani bilmaydi. Nimadir tayyorlab, nimadir beradi. Unaqa kurslar juda ham ko'p. Va o'shanaqa kurslardan o'qishingiz mumkin. U kurslar 100 dollar turadi, 150 dollar turadi, 500 ming so'm turadi. Bilasizmi, agarda siz qandaydir yaxshi mahsulotni olmoqchi bo'lsangiz, masalan, Mercedes bor, Jiguli bor. To'g'rimi? Agarda siz Mercedes olmoqchi bo'lsangiz, tabiiyki, Mercedesni Jigulini narxiga sizga hech kim bermaydi. To'g'rimi? Xuddi shunday, Mercedes olib va Mercedes sizga pul keltirsa, bu kasb bo'lsa yana va u sizga ertaga pul ham keltirsa, ya'ni to'ylarga chiqsangiz, kelin-kuyovlarni Mercedes olib yursangiz, u sizga yana pul keltirsa, unda tabiiyki Mercedes olish yaxshi, to'g'rimi? Jigulidan ko'ra. Jigulida kelin to'yga chiqmaydi-ku. Kelin turmushga chiqayotgan kelin-kuyovlar Jiguli zakaz qilmaydi-ku to'yiga. Mercedes zakaz qilishadi. Ya'ni sizga yana u mashin pul keltiradigan bo'lsa, unda uni olish kerak. To'g'rimi? Xuddi shunday, bu yerda ham sifatli mahsulot pul turadi. Pul turadi. Endi men sizlarga narxni ko'rsatyapman. Narx. Trenerlik kursi to'liq paketi 2,5 oy o'qish, 2,5 oy o'qish, to'liq paket
$1000 turadı. $1000. Men $1000-ga 2 yarım aylık kursunu bermaganman. Hiç kaçan. Mende 1 aylık kurslar $750 turadı. Yakında mana mentorlik kursumuz açıldı. 1 aydan sal köprak. $750 turadı. Bu ise 2 yarım aylık kurs. Yani katta kurs. Katta kurs va pul keltiradigan kurs. Sizga ertaga bu kurs pul keltiradi. Ya'ni siz pul topasiz buni orqasidan. Butun umr pul keltiradi va pul keltirganda ham kichkina pul emas, katta pul keltiradi. Ya'ni meni trener o'quvchilarim hozir katta pul topishadi. O'sha vaqtda haligacha aytadi, "Ustoz, men sizning kurslaringizga to'lagan pulni 1 oyda chiqarib oldim, 2 oyda chiqarib oldim" dedi. Ya'ni men sizga taklif etayotgan kurs ertaga sizni boqadi. $1000 to'liq paketi. Kichkina paketi, trenerlikni qisqa paketi $450 turadi. Endi doimgidek sizlarga sovg'am bor. Sovg'am bor. Sovg'am 15-fevralgacha 15-fevralgacha yozilganlar, to'lov qilganlar trenerlik kursini to'liq 2,5 oylik kursni, to'liq kursni $750 va trenerlikni qisqa kursini $250 sotib olishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Katta paketni, professional trenerlik to'liq kursini $750. Qisqa paketni, trenerlik qisqa paketini $250 15-fevralgacha olishingiz mumkin. Mana shu videoni tagida, YouTube'da, mana shu videoni tagida bizning kanalimiz va Telegram guruhimizning manzili bor. Telegram guruhi va kanalimizga kirib, adminlarimizdan to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin. Yana ham to'liq ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Azizlarim. Yo'q, qisqa paket 1 oylik Mahbuba Bobobekova, qisqa paket 1 oylik. Katta paket, to'liq paket 2,5 oylik. 15-fevraldan keyin narx trenerlik to'liq paketi $1000 bo'ladi. Trenerlikning qisqa paketi $450 bo'ladi 15-fevraldan keyin. Buni sababi o'quvchilarimiz to'lovlarni amalga oshirib, yozilib qo'yishgan bu kurslarga. Gruppaga ko'p odam olmaymiz, chunki trenerlarni ko'p yetishtirishni istamaymiz. Sifatli bo'lsin va yetarli bo'lsin. Sifatsiz ko'p mahsulot yaratishni istamaymiz. Shu sababdan 15-fevralgacha to'lov qilganlar mana shu narxlarda olishadi kurslarni. Undan keyin to'lov qilganlar to'liq narxda oladi.